Bugun sizlar bilan men tovuqjon bo'laman. Bugungi videomiz oddiychana qilib survival qilamiz. Bu qishloq tinchligini keyinchalik yozib qoldirsam ham bo'laveradi. Hozirchalik esa ovqat tozalash kerak. Shuning ichidan sizlar bilan hali ko'p o'yna qilgandim. Keyin bu o'yna qildim. Qarasam chiqib qoldi. Zo'r ekan lekin. Xo'sh, bu yerda divan topdim. Divonni kulranga berib oldim. Bu yerda shuni oldim. Shaxtaga kirib topib oldim. Xo'sh, 6 ta ko'mirli blok ham topdim. 2 ta go'sht. Mayli, xo'sh, bularni xo'sh. Bularni yo'q ham bo'laveradi. Yomon tursin, o'ksakchasini otib o'ramiz. Menga 20 tasi qolaversin, xo'sh. Bu qishloqda oddiychana qilib fermerligini tug'ilgandim. Xo'sh, mayli, xo'p. Ot o'ltirsak, xo'sh. Teri beradi. Mana senga to'xta. To'xta. Mayli, joni temirdan ekan. Normalroq narsa berganda yashuvlar edi. Keyinchalik esa men bu qishloqda oddiychana qilib merda yashab ko'rdim. Xo'sh, boshqa narsa topa olmadim. Oddiy 3 tagina temir topib qoldim. Boshqa narsa ola olmadim. Ikkita pechka bor ekan, hali uyimizga eshik ham qilganimiz yo'q. O'zimizga mana shundan 3 tagina olib qo'ysak. 5 tagina ekan. Salginada oltinli tabor yasab qo'ysak ham bo'lar ekan. Xo'sh, bu yerda kechqurun apokalipsga chiqamiz. Hatto bunga ism ham qo'yib berdim. Xo'sh, yetillarning maynasiga tegmadim. Hali bu yerda men urab chiqaman hali. Ko'p joylarni. O'ldiroq chiroyli ekan. Sigir. Shu yondiradigan qilishlarni men yoqtiraman-da. Mazza qilib yoqib yuboraman. Foyda. Xo'sh, 3 ta oltin ham konga tushib topib oldim alla. Faqat ko'mir chiqdi. Mayli. Hozirgi esa ikkinchi qismiga chiqishi ham bor menimchalik. Yetillar ham unchaga ko'paymasa kerak. Mayli, xo'sh, mana shu deb qo'yish kerak nimadir bor. Yetil assalomu alaykum. Xo'sh. Yursak. 2 ta 4 ta cho'p, tayoqlar. Mayli, qolganlarni endi yopishga ishlatib yuboramiz. Yomon ko'p ekan. Xo'sh, daraxtni. Bitta ortib qolar ekan, bittasini bilmadim yana. Bittasini chat ishlatmaygina michka qo'yib qo'yamiz. O'sha betlarda hali men to'g'rilayman.